Marjona? Yo'q. Aziza Bonu? Parvina? Ozoda? Shahzoda nemis tilidan? Men keldim, baba. Keldingiz. Xush keldingiz. Kamron, sarıcıyı qo'ysam maylimi? Ha, qo'ying, tepaga qo'yasiz. Bu shaxsadaga bermaysizmi nazar? Mayli. Listga Zarina yo'q. Ha, listga yozib, barakam. Tabi tushmasin-da. Поин ба монед, меафтад озӣ. Tushadi. Zarina, sizga nima? Nimani aytish kerak? Ha, hozir Nang, Zarina. Sanashyaptimi? Mehribon bormi? Endi pastga tushirdim, a? Iroda bor. Gulsanam. Ha? Ha. Gulsanamchi? Gulsanam kim ham nemis tilida? Yo'q, nemischaga. Sumbula. Dilbahor Tarkonda. Sevinch. Dilafruz. Dilafruz bormi? Ha. Uchinchi nimada o'tiring? Dilshoda. Adiba. Parizoda. Xosiyat bor. Dilnura. Loba. Xumora. Farangiz. Bugun navbatchi ustoz. Mana. Nozima. Ismimni eshitmaydi. Laziza. Firuza. Mahliyo. Dilorom. Abdurasul yo'qmi? Sho'qqala. O Hazrat Abdurasul emas. Abdurasul va Dilorom deb yozing. Yo'q, Hazrat yo'q. Abdurasulni yo'q qilaymi? Jamila Hazratqulova qiling o'shaga. Hazratqulova bo'lishi. Nima qilamiz? Mana qizil bilan. Shtrixingiz bormi? Shtrix qiling. Nasibachi? Sho'qqala. Shu yerda. Ustoz MBsi borlar nima qilsin? Nimaga chiqib o'tiribdi, o'ynab beradi siz. Qaysi muzikaga? Qanaqasi bo'ldi deng. Hamma chiqib o'ynaydi. O'yinga tushishini ko'ringda. Kuyimda 5 ta dengchi. Ko'plar yotib o'ynasak. Jahongir Poziljon xayrabda. Ey tavba. Beqiliq ish odam, ha? Mana narkotik bir nima deydi-da. Nasha. Yana qayta Turkiyada keyfda yetganda. O'zbekiston ahmoqmanchida. Xo'p, Parvina, Parviza. Bahosi 3 bo'lyapti, 13 ta xato qilibdi. Mana Xosiyatoy. Bahona aytyaptilar. Xo'p, musulmon va D. Kim? Dilafruzmi? Dilbahor. Dilbahor start olayingizni? Ha, start. Xo'p, 4 bo'lyapti, 6 ta xato qilyapti. Muhiddin va Firuza. 11 ta. 11 ta nima? Yilni nomini bilmaysizmi? Yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash deb qo'yibsiz. Firuza. Nechi? 3. Domla 3 qo'yma. Xo'p, baholaring hayla, hisoblaysizlar. Kim bitta nima, bitta savol uchun 4 balldan beriladi. Ballang aytyapman xatolaringda. Masalan, bunday ehtimol 6 ta xato qildi deb aytsa, 19 ta 4 ga ko'paytirishlar. Qaysiga kirsa, shu ball bo'ladi. O'tiring, hay joringlarni desa, ko'tarib qo'yib beraman. Bor ekan. Qolganlarni ham aytingchi, ustoz. Sizlarga bir ball aytib tashlaymanda, chunki bular telefon, daftar berib qo'ydikda. Ha, yo'q, hozir nima qilaman? Bermadingiz-ku telefonga. Ana shuning uchun ulardan ketadi. Xo'p, oltita xato qilyapti Iroda. Ikkalang birga yashamadinglarmi? Iroda, 4 bahongiz. Rahmat. Ko'ramiz yana. Xo'p, Sevinch. Odiljon, oltita xato. Domla, man telefon bilan ishlagan bilan hammasi xato ketyapti. O'g'ay. Xotiron va Nozima. Nozima, sizga ham 4 baho. Yettita xato qilyapsiz. Xolmurodova. Siz yangilardan, ha? Nozima. Yangisi qolmadi ko'p. Eski bo'lib ketdi. Yangi Yangi bo'lib turar. Kimini alish qilgan? Sizni. Voy voy. Qiynalibdi-da shunga. Kulma, kulma deb mani kulmay ham qo'yibdi, boqasan. Ha, shunday, ustoz. Siz mana bu Yig'lab yuribdi. yetti xatoda. Ha. Sanab raqam yozing. Nechta xato qilgan? Sanab yozib qo'ying. Xo'p, Aziza Bonu. Aziza, sizga 4 baho, oltita xato qilyapsiz. Yana oltita xato qilyapti Dilshoda. Mana 12 Yoningizdagi Hamma yaxshi. Hamma yaxshi. Rasulova Dilshoda. Bitta joyi qo'ysam bo'ladimi? Qaytib kelaman o'zim. Nurvar. Doim boshqa to'xtab. Bu ha, o'tiravering. Yo'q, boshqa. 3 qo'yib beraman. Qo'ying. Xo'p, Omonqulova. Omonqulova Dilafruz 10 ta xato qilyapsiz. 3. To'g'irlasa bo'lmaydimi? To'g'irlasa bo'ladi. Jobirova, ha, hali aytaman hozir. Jobirova Faridina, bir 50 dollardan tashlab berasiz. Berasiz. Men ham Oo. Ana 50 dollar. Parvina, 10 ta xato, 3. Parizoda Sattorova. Parizoda 12 ta xato qilyapti. 3. Aralboyeva. Mehribon, 11 ta xato, 3. Agar nimalaring, baholaring qilsa ham, hisoblab ko'rsalar, o'sha 3 ga tortadi-da, shuning uchun birdan aytyapman. Habibullayeva Xumora. Habibullayeva. Men, ustoz. Qanaqa qayerga bunaqa qilib? Ha, Xumora, 11 ta xato, 3. Hatamvami? Farangiz. Yo'q, hali Hakim. Farangizmi? Hatamva Farangiz. Bugun navbatchiga 10 ta xato qilyapti. 3. Xo'p, Nasiba.